Davom etamiz. Bugungi kunda aholining tomorqadan foydalanish madaniyati oshib borishi evaziga yurtimizda bozorlar to'kinligini, qolaversa oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash yo'lida muhim qadamlar qo'yilmoqda. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, Buxoroda jami 43101 gektar tomorqa yeri mavjud bo'lib, aholida undan samarali foydalanish madaniyati shakllangan. Navbatdagi lavhamizda ana shunday tomorqa egalarining tajribalari haqida so'z boradi. Tomorqa xo'jaligini rivojlantirib, yoz faslida ochiq maydonda, qishda esa issiqxona orqali mo'l va sifatli oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirib kelayotgan yurtdoshlarimiz son-sanoqsiz. Masalan, Jondor tumanidagi Denov mahallasiga qarashli ko'plab oilalarda shaxsiy ekin maydonlari xazinaga aylantirilgan. Dastlab biz ushbu mahalla raisi Bahodir Subhonovning xonadonida bo'lganimizda, uning ixcham issiqxonasida bulg'or qalampirdan yuqori hosil olinayotganligiga guvoh bo'ldik. Tomorqaga yondashuvda zamonaviy usullarni qo'llash, yerni o'z muddat va me'yorlarda oziqlantirib, tuproq unumdorligini oshirish natijasida ana shunday muvaffaqiyat qo'lga kiritilayotganligi bor gap. Yerga mehr bergan inson uchun ona zamin ham o'z saxovatini ayamaydi, deydi mahalla sardori Bahodir Subhonov. Bizning ishxonamizda qishin yozin hosil bor. Nima uchun deganda, buni daromadli taraflarini ko'p marotaba sinab ko'rdik va qilgan mehnatlarimiz zoya ketmaydi. Nima uchun deganda, bundan oldingi bodring hosillarini ekkan edik. Bodringdan ser daromadni olib, tezda uni chudgorini qilib, oziqalarini berib, bulg'or qalampiri vedrana degan navini, ser hosil navini avgust oyiga buni qurgan edik. Mana shu kecha kunduzda hozir 3-chi terim ketyapti. Xudoga shukr, ana hosildorligimiz yomon emas. Bundan tashqari 2-chi ishxonamizda bodring ekkanmiz. Bugun etda nimaga chiqaramiz? Bozor peshtaxtalariga chiqaramiz. Ushbu hududda aholining tomorqadan foydalanish samaradorligini oshirish maqsadida mahalla yettiligi va tuman fermerlar kengashi yangi tashabbuslar bilan maydonga chiqmoqda. Bunga misol sifatida aytish mumkinki, ushbu qishloqda yashovchi kam ta'minlangan Rajab opa Bafoyevaga subsidiya asosida shu yil ixcham issiqxona qurib berildi. Ayni chog'da jonkuyar ayolning issiqxonasida 3 turdagi ko'katlar parvarish qilinmoqda. Shuningdek, subsidiya yordamida ushbu xonadonda parrandachilik ham yo'lga qo'yildi. Shu yil subsidiya asosida mahallamiz issiqxona yaratib berdilar. Shu issiqxonani ixchamgina qilib tezroq biza ko'kat yetishtirdik. Ana ismaloq, piyoz, kashnis bor. Qo'shnilarimiz olib ketadi o'zimiz. Dasturxon yanvar fevral oylarigacha dasturxonimiz ko'katdan arimaydi. Xullas, keyingi yillarda davlatimiz tomonidan oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirish uchun tomorqa yer egalariga juda katta imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Bu esa to'kinlik va bandlikka keng yo'l ochib, aholini o'z hayotidan mamnun qilmoqda.